Salom churvaqa. A? A? Nima? Ha, Reker. To'g'ri, ishonmasin mumkin. Lekin ko'zlaring seni aldamayapti. Ko'zlarim aldamayapti. O'n tarafimdagi zombi, serialdagi Donny va o'yiq zombisi. Meni chap, o'n taraf orqamdagi esa Vizir tiqilma yetdi. Esingda bo'lsa kerak menimcha. Qanaqa bular? Va nihoyat meni chap tarafimdagi Golem. Men zo'rman serialdagi Golem. Ha, aytgancha Reker, senga bitta surprizim bor edi. Qanaqa tarafga qarasang, ko'rib ol. Voy, onayni, voy, kim bular? Voy, qora portal bu. Voy. Ye, hamma jamu, qaraysan Reker? Salom alaykum. Siz jipri? Kimsiz? Mamasman Reker bu. Ekspri. Nimaga? Qaroqchi Reker nima qilyapsiz? Jabdar! Reker men emas bu. Jallot siz gapirasiz-ku. Oke. Reker, kimga gapirasan? Bu orqangdagi churvaqani ovozidan o'xshab ketarkan. Star, gapirasizmi? Voy, mana ovozim emas. Bu Reker, bu kim bu o'zi? A? Kim bu Reker? Gapirinchi. Reker. Kimlarni yig'ib olgansan? Sizlarning ovozingiz nima bu? Kim ma'mi fisirlar? Voy, mana eslamayapsanmi? Maxir, tiqilma yetdigi. Zeus manu. Ay, eslamadim. Tiqilma yetdigi qatuvchi opa. Sotiga o'xshab qochib ketding-ku. Qanaqa qatuvchi opa? Oy, bola kim bilatadi Abdulami? Reker, kim bu? Nega bunaqa kevaldi bu yoqqa? Yo, siz g'ardi o'zingizni qaraysiz, oldirib shunaqa bo'ladingiz o'z karoda taq. Siz brat uzra, brat uzra. Zesi bormi? Siz momoda Z u siz Zeus emasmisiz? Zeusmi? What? Reker. Ba, ichkarida bo'laman. Ketdim. Mana ichkarida bo'laman, bratlar. Voy. Voy, anduqlaring eshitdimi? Arqasida turib bera olmasizlarmi? Shuncha payt birga urushdilar. Endi oxirgacha turib bera olmasalaring. Qanday do'st bo'ldilar, hayronman. Misallar, sallar mashi adolatsizlik qilyapsizlar. Biz yashiliklar ham bor. Yashilik tomonda. Kim bor o'zi bizdan yashiliklarda? Men bilan churoq qilasan. Kim bor bizdan tomonda? Bilmadim. Reker, voh, menga qara. Xullas, boru, o'zing bilan birga churoq qalan yig'ibsan. Xo'sh, niyating et. Yo'masa o'zing bilasan nima bo'lishini. Sen hamma zaladingla shunaqa. Sen sanab churoq qilsa, sanab churoq qilsa, hozir yoforaman hammini. Shu seriyaga qaytib olayman, tiqilma 8 ga ham qaytib mazdingni qochiraman. Zombi 5 ga qaytsan ham mazdingni qochiraman. Yo, hali mazani buni bilmadim, lekin buni bilmadim. Buni bilmadim. Vo, gapirasan, boru, qo'lingdan kelmagan ish gapirmagan. Obulachilar, albatta sizlar tiqilma 8 kutasizlarmi? Tiqilma bizda 8. 7. Ha, 7 edi. Nima 7 edi, Reker? Tiqilma 7 ni kutasizlarmi? Lay, bosinglar kapitanada fikrlar yozinglar. Onasini ham siz zombi 5 ga kutasizlarmi? Albatta kapitanada yozinglar. Hammasini, mana bu chalatini mazadan qochirish uchun menga like kerak. Okeylar, xullas. Ha, Reker aytgancha. Men bu serialda mahallani paxani men bo'laman. Ya'ni butun men boshqaraman. Hamma churvoqlar sotaylar, senga o'xshaganlar meni izmimdan bo'ladi. Men ma ikkitasiga keladigan bo'lsak, ya'ni Donny bilan Zeus keladigan bo'lsa, bular men uchun bir sotaydi. Madam, madam. Iya, aytgancha. Men zombi serialda Donny o'n qo'l bo'lganman. Unga bir nima deb paxta qo'yib yuborishim kerak. Zeus keladigan bo'lsam, men tiqilmadan unga qarshi chiqqan bo'lsam, hozir u mendan shubhalanib qolishi mumkin. Shuning uchun garochi, bu yonimda turgan ikkitasi mani jigarim bo'ladi. Mana shu serialda seni yo'q qilmoq, yo'q qilib yuboramiz. Zeus, esingda bo'lsa, bu seni tiqilmani oxiri uchun chiqarmagandi. Sababini bilasanmi? Yo'q, nimaga ekan? Sababiga keladigan bo'lsak, bu obunachilarni kuttirmoqda va seni obunachilar sharmanda qilib, qiynab o'ldirmoqchi tiqilmadi. Ha, Donny, sizga keladigan bo'lsak, zombi serialini u nima kechiktiryapti? U sizni tiqilma zombi nima? Qaysi edi? Qaysi O, churvaqa. Ey, uzr, tilim kelishmay qoldi. Churvaqa. Ey, Reker.
Maşu mahallani pahana, yani lider man bo'laman. Lider. Qanaqa sen lider bo'lsa, ana lider. Mana lider. Mana lider. Sen bir chekada qisib turgan, kattalar gaplashayotganda kichkinalar aralashmasin, iltimos. Ey g'ulom. Ye, sen balacha oshibsanlar, kiva. Karachi, reker senga bitta gap. Maşı mahallaga özünü bironta qilsang qo'shsang. Qo'shami? Sani ichi bo'yicha bu mahallani men boshqaraman. Hamma odamlar qulim bo'ladi, do'stsan, to'g'rimi? Ha, senga o'xshagan chur, uzr. Senga o'xshagan balchiqlar. Na, bemalolman qo'limda. Easy o'rnata olaman. Voy, nima deb qo'ydim men bu? Kuchuk hayot tu sistema. Nima deb qo'yibsam men bu? Sakrab qo'ydim bu, sakrab qo'ydim. O'yinda o'tirsa, endi telefon qil, telefon qil, men gaplashiraman. Xato qildi bu bola. Telefon qil bratanlarga deyman, tuli men gaplashib hozir. Qana, jetil brat telefonimni bergandi, voy, nima kreativ deb aylib. Alo, jetil bratan, qattasiz? Golemlarim Otabek yubordim. Reker. O'zingga qara-yu, bizga qara. Tiqilma 7 ga qara-yu. Ay jallar. Ey, tiqilmagini. Tiqilma 8 da gaplashamiz san bilan. Pop chiqasan? Valorant o'ynaysanmi? Valorant. O, dek, amtur o'yinda Valorantda yirtam. Nima deysan? Mayli, ancha o'zingdan ketib qopsan, lekin tiqilma 7 ga qaytganingda gaplashamiz. Bo'lsa sen menga xuno muomala qilgan, ya'ni Valorant o'ynamayman vabchi. Lider videosi yordam beraman. Otash. Adirlashdim. Otash, karuchi. Men aytotgan narsam shuki. Kechirasan. Men aytotgan narsam shuki. Davay kelishamiz. Men kuchimni sinayman. Men senga isbotlayman kuchliligimni. Ya'ni men shu mahallada hech kim senga qul bo'lib qolmaydi. Hamma men bilan bo'ladi. Men bizani hurmat qiladi. Bizani jamoamiz ismi bormi? Churva qarar jamoasi bo'lsa kerak. Jallo! Karuchi, bo'ldi davay. Bo'ldi, men ikkalasini yo'qotganda gaplashamiz. Men o'zim mana shu biznesni o'zi sani sindirib qo'yman. Oraq! Qilib ketdi. Doni, siz boravering. Men o'zim buni hal qilaman. Agar bu yordam kerak bo'lsa, nasiyas. Sizga o'tirsanglar, telefon qo'yaman. Aziz, siz ham boravering, vizirlar. Bo'ldi, otash, men ham sizdaman. Prostolan oraq qo'ydi, betdagi bir qattiga bir yosh bola bolalarga. Mayli, bratalar, nasiyat. Oy, nima bo'ldi? Ha. Nima bo'ldi? Tushmadi, jichasi. Har tushmadi. He, chap tarafga qarasang bo'ladi. Reker tushmasdi. Men buni qarang, reker. Ay, bo'ldi. Reker qara. Endi menga qara. Voy. Menga qara, qo'rqmasdan. Qalaysan? Yana bitta chapga qara. Bu senga Fox Mox. Fox Mox jinnisi bo'ldimi? Fox Mox. Karachi, reker. Senga omad, ishingga qomat. Prosta bu hazırlayım. Ula sen beni sindirişke bir faiz bolsa ham harakat bu. Bu güzel. Rey. Bu güzel. Ho. Ho. Prat mangi orada bir şey atiz bağ mı? Da siz çıkardım. Man oranım gibi bitti gebe et oraya. Başarın. Cümmedim o tüm. Özür hake hake bol. Kettik. Kırı desiz. Ben soğum ol. Ay sok. Sen bana hoşsan la. Ulan bacar. Ulan maus orta distur kan. Maus sol bula kolay bana. Bolle bolle. Bolle. Bu ama vapşe biznes. Ne şey yapar mı? Biznes bolay gelegim. Oh sen ikide gole. Ulan nazarat ya. Menga suvotkasini yetkazib turasan. Bo'pti, men ketdim. O'zingiz yana bitta gapiravering. Bor. Qulog'imga. Qulog'im. Ey, qulog'im shetda hali ham aytib. Oradan million yildan so'ng. Bo'la. Xullas, Otabek bizga imkoniyat beryapti. Otabek qonun bo'yicha bizga tegish kerak emas.
Karuchi xaridi. Obotga olib chiqishdan maqsad bizdan hech kim eshitmasligi uchun va bizning rejamizni aniq qilish uchun. Hech kim eshitmayapti xaridi. Qonuni menga bir ting, menga eshitib turibman. Uyga kirsalaring, sarbasi ham quloqdan chirdi. Uyga yuringlar. Eh, esto zavoni ham. Bola parkurchiman. Be. Voy a chacha, bola вообще удар ремонт болып кетипти. Эмне этор кылышым? Вау! Бола ремонтке эмне этор кылышым? Ремонтлике зор мам, көршапалер. Ма хатты бияде. Ба, эткеч 100% аз телефон кылыйк. Ноутбукта шунда аны Skype-тан телефон кылыйк. Оп так. Алло, ассаламу алейкум, мистер Бек. Кана мистер Бек. Мистер Чочка, нима болды? Ремонт. Ay, soz bitmadimi? Men ham bo'ldi, ertaga ham. Bo'ldi. Xo'p, rahmat aka. Bo'ldi, o'tiringlar. O'tiringlar. Uyalmanglar, uyalmanglar. Keling. Lider bo'lsangiz ham. Ha, jamal olaman, demalar, chobalaman. Voy. Bapte. Qani, o, jalo, nima do'stsan? Ahvol yo'mi? Kamida yo'qmayapti. Bir pasta kiyinib chiqdingizmi? Tushadi. Yemasa cho'mildim de. Voy, umman zo'xt variant bo'libsiz. Ey bol, bol. Ahvolimiz yomon. Ko'rosli, o'tabi vapshi yomon. Daje tomni eshitdi bizani. Bolas, bol. Qaranglar, o'tabi hozir bizani eshitmayapti, aniq bilib turibman buni. Men buni o'zim kuchlarimga ishonib aytaman, o'tabi bizga hozir eshitmayapti. Eshitmayapti? Hali o'shatda, mashatda, mashatda maloqadimi? Mali gapirurlar men o'zimni larim bilan ovora bo'laman. Bosur. Ajal. Karochi bola otabi aniq eshitmayapti. Qaraylar yigitlar. Bizga jamoa bo'lsa bizga kerak. Tabii biz siz birgalikda yurishtiramiz. Bugzet. Eshitaman. Bugzet. Ha. Bugzet. Ha? Bugzet. Lajer. So'l. Eshitilyaptimi? So'kma, bunaqa jallon, nima so'kurasan, ha? 15 marta qanidim. Obaja, vashi so'kmaydi, bu so'kish vashi xunu narsa bu. Karuchi, bolalar qaranglar. Bugzet juda ham tarbiyasi aynib ketibdi. Qaranglar, bolalar, bugzet. Bugzet. Yo. Kompyuter xonamizni mana birlashtirdi. Endi pulni o'rtada bo'lish kerak. Yo'q. Men chidolmayman. Eh, bo'ldi, bo'lishamiz. Shu jamoa qaranglar. Biz endi jamoa bo'lsa bizga kerak. Jamoa nisbida nima qo'yamiz? Variantlar bormi? Variantlar 3-4 ta bor. Tak, Breacher. Mega Team. Hop. Ikkinchisi. Asadan etadi, uchinchisi Zeus etadi. Bo'ldi. Hop, ikkinchisi hamma bizni bir gap bilan chaqiryapti. Ya'ni churvaqalar. Yeah, unaqa sizdayo. Takoy zla. Azjay tak slavay, hallo. Hey, это не правильно, друг мой. Это только злодеи так говорят. Lekin hamma biz shunaqa deb chaqiryapti-ku. Ну почему? Они злодеи. Злодеи и так это её характер и всё. А, churvaqa, baro churvaqa. Jalaqot. Uzursa o'yinni. Yer qimirlab ketdi-yu. A, ulas. Zlati tak, ani prosto boti i vsyo. A, u tebya kakoy variant aslida aqlida? U mena net variant. Короче, ребята, вот такой у меня есть план. Давайте поставим ник. MGX, ya'ni MGX jamoasi bo'lamiz. Ma'nosi nima bo'ladi? Pravilno. Nima deysizlar? MGX. Ma'nosi nima bo'ladi? Ma'nosi yo'q. Prosto MGX. Birinchi varianti, to'rtinchi varianti o'rtasi. Lekin churvaqalar ham normalmi lekin? Ajallot. Absdayo, absdayo. Asbishdayo, asbishdayo. Asbishdayo. Вот. Возле тебя есть брат. Аniq. Вот голова на бугзе. Короче, ребята, вот, давайте
Вместе работаем и всё. Мы не русские просто. Нима русчада gaplashamiz, eshitinglar garochi. Davayte, hozir bori, hozir. Bir ku xulab turamiz, a? Potom bo'lim, men kamta bugzetgan turxonasini odam qilamiz. Remontni ham udar qilib chiqadi-yu, ertaga mister Chotchka. Hammasini udar qilamiz, tushunarlimi? Bizda jamoamiz, Ottabeni oynadan itaramiz, takishto bo'ldi. Churoqqa u bo'ladi, bizdan emas. To'g'rimi otash? Pul kerak bo'lsa, sabaqa qorishi mumkin. Jannat. Karachi, davayte. Hamma gazini bosinglar, otash sindirish kerak. Ha, prosta meni uyimga uxlashga. Reker. Uxlashga. Reker. Bo'lsa nima o'tiribsan? Ha. Reker. Xullas, men apogeyga borishim kerak. Hozir yangi ekran olib kirishim kerak. Chotim kapturg'ada ekranlar o'chib yonyapti, harakat qilyapti. Hop. Shunga yangi ekran olib kirishim kerak, yangi kompyuterlar, xonalar, yangi narsalar olib kirishim kerak. Qarochi, shuning uchun ketaman, bo'pti. Hop. Xudo xolasi nasib qilsa bir 2 kun, 3 kunda qaytaman. Apoguzga ketib. Ertaga qayting. Mayli, harakat qilaman, jigar. Bo'pti, dai sabr. Bo'pti, sabr. Ishi qatta edi? Qatta. No, no, один вопрос есть. Ya, iltimos, vopros kerak emas, ekranni olib kirishim kerak. Dayte, короче, Zeus. Zeus, пойдём. Дома. Дайте, бугзет он давай, давай, yo'lga tusha xolasi. Да, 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 да. Остановка. Давай. Бопта, дайзи. Болле. Автобус есть? Кайле. Вай, автобус. Ойна очиб қопти, болле. Оғрилик ичим тушманимики? Ой, ой, ой. Как зомби. Вай, анонда пицца салами ятыпдым. Вай. Йегенди ю? Ya, ya, zakas qilaman, zakas qilaman, zakas qilaman. Va, javob, kim puliga olsa shu ichasanmi? Ha, aytdim 200 dollar pulim bor. Sen men puliga ishlatding uni. Yo, yana anaqa senti bor edi. Ne? Bo'lti, bola, telefon qilasiz, men yarim soatdan keyin kiraman. Normal bo'lsa bo'lib ketaman. Bu baqirma mahalla o'rtasida, hop. Bo'pti, bola. Yaxshi tomon. Bo'pti, yaxshi tomon. Muspat. Ana, bla. Reker, Reker, turing. Turing. Alo, turing. Oy, tebi turing, hozir ikkinchi paraga boraman. Voy, qanaqa oyiz, men Zeusman, turing, Reker. Nargisdan bo'lsa, iltimos, bo'l. Voy. Voy. Reker. A Malika samini uzr xostirin. Oz shapaloq uraman. Va jallat. Uzr. Prosa rola. Reker? Nega? Uyg'ondingizmi? Yuring, kamturlar ketib. Hozir jamayman qizlarim. Ha, nimaga bola yashmasizlar? Salom aytdim. Kenjman. Voy. Tur, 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 surun, surun, surun. Ne yazdingiz? Ay, uzr bo'ldi hozir. Deyo, eshitgan narsalaringizni esingizdan chiqaring tok. Nima, nima deb Zeus? Yo, yo, liderke o'zim aytaman sizga. Zeus? Zeus? Zeus, ketdi. Voy. Nima, nima, nima? Okay. Uf. Nima? Var Reker. Avval chunda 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 bo'ldi. Unaqa emas. Emas, nerimchi. Jallat, doyog'im mana bosh, sassu pay poyim mana jallat, bir kecha bosmang unaqa. Kola chila kola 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 mana. Kolani ham shu o'ldi. Ay, kompyuter keldim. Kompyuter keldim? Ta keldi, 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 keldi. Ana qatta. Kantor xonada? Kantor xonada? Ura! Ey, light budget o'zich. Dastak qilib yoradi. Reker, og'ziga nima savol dedimi? Hamma yasanaman ekan. Budget qaytdimi? Yo'q, dastak qilib yoradi, yana olar ekan. Ya'ni dastak qilib yubordi, bo'ldi. Bo'ldi, ota bersin. Ana kamturlar lider. Ey, bek kering. Bo'ldi, dai. Короче, qatta. Ey, ana tuzal. Ya bula aldın da var ya. Bula bari değil mi? Kana? Bana gitti. Kana? Bula indi geldi mi? Hazır geldi.
Men qilyapman deb shuna quryapman, brat. Voy, qatingizga sig'dirdi shu chirardan. Ko'chiraman, men ko'chiraman. Mana, qarachi, sekin qilaylik. Dai, kam turnani joylashtir, chiqinglar, okey? Dai, hamma ishga. Qatta buni. Bilmayman, davay, hamma ishlasin. Bo'l, ota besindirchi. Men ko'rishib palingni, men otta yo'qotinglar, vabshe tez ishlaylik. Hozir. Voy, jala qo'yotdi-yu, voy, jala qo'yotdi-yu. Nima qilamiz, ey, bo'ldi. Kartoxona tayyormi? Da, tayyor emas, olib kelindi. Ketdi. Ketdi. Reker. Reker. Voy, men qolib ketdi. Olib qoldim, shab. Ketdi, brat. Rahmat, kam. Ey, ana qilar ekan, hojatxonaga kelar ekan. Ha, bali. Voy-yo. Bir-birdan asal shakar. Ayrim joylar bitmaganmi deyman-da? Yo, anaqa yana ketaveribdi-da, anaqa kompyuter uchun. Ha, yana, ha, bo'ldi. Ayrim joylarda problemalar bor. Mana tikazgina suv, pu, chipslar sotadigan narsa qurish kerak. O, bir chetasi o'rtacha, men 50%. Ikki chetas yuray, brat. U mana bu zo'r, juda ham zo'r. Mana keyin chiroyli ham udar. Bitta ikkita rasm bilib qo'yish kerak. Mamutni chinoni qizilga bo'yasak, dizayn bo'yicha klientimizga ko'payadi. Qo'shib bosamiz. Ha, bot hozir. Bitta biz o'tiradigan joy, admin joy, admin. Admin, mana tepada tashlayotibdi. Hali misol. Ya, tuzatamiz. Da, tuzatamiz, brat. Yuring, brat. Qarochi, qarang, layder. Mana kelsa, o, mana bu yerda drugoy, bot. Qarochi, boru mamutga ishchi olamiz. Ha. Bitta narsa bor. Hozir oxirida aytaman videoni. Tak. Gapio botta hozir ana qilamiz. Mamutga orqalarga rasmlaymiz. Gapio kompyuterlar zo'r tepaga chiqamiz, tepaga. O, hojatxona, matga eshikni qo'yib ketishmaganmi? 3 ta xon bor. Bitta hojat. Juda ham zo'r. Bitta dona matga eshik zakaz qilib yuboramiz. I potom mamutlar ham jiroyli bo'ldi. Vot. Bu zo'r. Mamutlarning oyna qilishimiz kerak. Qarang, lider, bularni option ish bilib bo'lar ekan bu oyna qilish. Ayrim joylarda qani detallar qolib ketgan. Shularni komplek deyish pul bo'lar ekan. Ne, no 2-3 ming bo'ladi, brat. Voy, qimmat ekan, brat. Sizda pul yo'qmi uncha? Da, mana yarim chiqib qoladi menda. Bo'ldi, bor, endi ishlaymiz, hadi 2-3 kun ishlaylik. Bu kuzda biz ekan turib yorgandan keyin, yana ertaga mancha yana bir kunga qolmayapti o'sha bir dedi. Ey, aytgancha. Bu kuzda yana 2 ming boryapti bizga, 2 ming dollar. Oo, bo'ldi, kakraz unda kelsa, ertaga endinglarga remont qildiraman. Matlarni biz hammasini o'yna qildiramiz. Kompyuterlarni akkuratni yana joylashtirib chiqamiz har. Yana ko'p kompyuterlar kelyapti, yana bor hali. Yana 20 tacha bor, 23-25. Malatsi, zo'r, bu yaxshi. Xudo soqqal bosasiz. Ota benita uyurmi. Qarochi bor. Hop, bismillah. Mana gamers kitullar olingda, yonimga keling, o'tiring. O, notebookim, narmani soqqaga tushdilar. Tak, o'tiring. Qarochi bor mana, mana bunga qarangmi? Mana bitta mana bolani ko'rasizmi? Mana account, craft gaming, craft gaming. O, craft, mana taniyman bu bolani. Yo'q, taniysizmi? Da. Oldin birga ishlaganmisizlar deymi? Ha, o, topdingiz, qatdan topdingiz, bro. Endi bunaqa odamlarni tanishi o'ziga o'xshagan bo'ladi. Tanisma? Unda qani craftga gaplashing. Biz shotga kassa chiqarib admin qilib qo'yib qo'yamiz. Shotga kirsa u yaxshi bo'lamiz o'zi. Mana shu oldinroq ko'rganman. Aydona. Chotki bo'ladi. Nima, muomalasi chotki. Anaqa yana bor-ku. O'zining kompyuterxonasi bor-da, yangi o'zining chotki kompyuterxonasi bor-da. Endi uni otasi o'g'lim olib ketdi qo'ldan. Nima? Endi ishsiz qolib yurgan bo'ladi. Voy, kakr. Bo'ldi. Zeus, baribir Ramatki sahna bo'lmaydi, kel turing. Xullas qarang. Bunda bor, mana qilamiz. Xullas bo'ldi, ota beni sindiramiz ekan ketsin. Albatta, biz kuchaydik. Endi bo'tda bizani zadachamiz aytingmi? Pul bo'yicha imkoniyatimiz yo'qdir. Biz hamma mahalladagi lubo'y xalqimizdan hammani chaqiramiz, hammani o'zimizga anoq qishimiz kerak, hammani ko'ziga yosh ko'rishimiz kerak. Bo'la lider, o'sha ertadan o'sha e'lon qilamiz ochishni. Bo'la, endi bu joyni ochamiz. Kompyuterxona endi ertadan ochib bo'ladi. Bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, boring, ishlavering sekin. Bilma, ana to'g'ri. Lider. Zo'r ishlayapti. Bo'ldi. Uje craft chiqsam otabiyam. Sinib. Albatta bo'yasman. Jalon nima qilyapti ko'chada? Nima qilasizlar? Anaqa qumcha o'ynamaymiz. Ey bo'ldi.
bo'ldi. Otashli to'yuri. Voy, churoq qo'yishmabdi. Obrajlar, barchaga kattakon rahmat deb qolaman. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Albatta videoyimizni, ya'ni serialimizni davomini chiqishini xohlasanglar, 3000 ta like takon lyukki qilib yig'ib bersanglar, juda ham zo'r bo'lardi va albatta keyin davomini chiqardi. Mayli do'stlar, qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun joningiz sog' bo'lsin deb qolaman. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.